Aziz yurttaşlar, videoda reklama yokluğu için like tugmachasini basıp qo'yishni unutmayın. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Alloh mucizasi sodir bo'ldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Iltimos, video roliklarimiz YouTube'da keng tarqalish uchun video ostida bir dona like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmayın. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Saudi Arabistonining 34 yoshli fuqarosi muvaffaqiyatli ravishda 5ta egizak, ya'ni 10 nafar farzandni dunyoga keltirdi. Bu haqida bugun mahalliy nashrning elektron versiyasida xabar berilgan. Qayd etilishicha, chaqaloqlar 12-yanvar kuni Saudi Arabistoni qurolli kuchlarining mamlakat shimoliy g'arbida joylashgan Tabuk shahridagi Qirol Salmon nomidagi gospitalda tug'ilgan. Ta'kidlanishicha, ayol bir necha hafta davomida ko'rsatilgan tibbiyot muassasasining akusherlik va ginekologiya bo'limi mudiri Appiya Al-Zahroniy boshchiligidagi shifokorlar nazoratida bo'lgan. 10 nafar yangi tug'ilgan chaqaloqlarning har birining vazni 950 grammdan 1100 grammgacha. Ularning barchasi sog'lom. Hurmatli tomoshabinlar, videorolik sizga manzur bo'lgan bo'lsa, video ustida bir dona like tugmachasini bosib bizning kanalda kuzatishda davom eting. Sizlar uchun qiziqarli videoroliklarni chiqarishda davom etamiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.